Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu. Aziz she'rsevar do'stlarim, sizlarga hozir o'qib beradigan she'rimiz 21-asr yoshlari. Birov bilan ishim yo'q. O'zimga yoqsam bo'ldi. Meni tergar kishim yo'q. O'zimga yoqsam bo'ldi. Tilla tishlar soldirdim. Qosh uchirib lab burmang. Meni tabiiy tishim yo'q. O'zimga yoqsam bo'ldi. Tashvish qilmang tashvishga. Zoru bedor emasman. Erkinman, tashvishim yo'q. O'zimga yoqsam bo'ldi. Kiyinishim Yevropacha. Shunga o'rganib qoldim. Maslahatga hushim yo'q. O'zimga yoqsam bo'ldi. O'z tilim oz bilaman, chet tillarni o'rgandim. Olaman, berishim yo'q. O'zimga yoqsam bo'ldi. Bordi keldi eskicha. Kuyov qilish ham shart emas. To'g'ri, yolg'on tushim yo'q. O'zimga yoqsam bo'ldi. Katta ota, buvijon, sizlarga javobim shu. Bahor yozman, qishim yo'q. O'zimga yoqsam bo'ldi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.